Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Navbatdagi tanishtiradigan mashinamiz Equinox, 472 million so'mlik varianti. Mashinamiz 2022 yil ishlab chiqarilgan. Пробег i 137 ming yurib turibdi. 100% краска lar toza. Поколение пропал da mashinamiz, yumshoq balonlar qo'yilgan. Mashinamiz o'ta ideal holatda. Mashinamiz 100% краска si, пробег i hammani tekshirtirib olaverasizlar. Mashinamiz bahosi 340 million so'm. Naqd pul bo'ladigan bo'lsa, ustida yarashtirib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Barter xizmatlarimiz ham bor. Avtokredit ham chiqarib beramiz mashinamizni. Desangizlar, ustida savdolashib, kelishtirib, chiroyli narxlarda, naqd pul bo'lsa, savdolashib, chiroyli narxlarda qilib beramiz. Bahosi 340 million so'm, 2022 yil, 472 million so'mlik varianti. Barter xizmatlarimiz ham bor.